Mirzo Ulug'bek tumani Darxonda joylashgan 75 kvadratli tayyor yangi ofisimizni, podvalimizni bo'lsa 25 kvadratli domni birinchi qavatida qilingan. Ko'rayotganingizdek, oldi taraflari mana mana shunaqa burushchatkalik qilib qo'yilgan. Bemalol 2-3 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Bu yoqdan shunday Mali Kalchevoydan kirurishimizni, yonimizda Darxon Avenue, bu yoqda Vayenniy uchilishini shunday ro'parasida joylashgan mana mana shu ofisimizni sotilyapti. Hozir men sizlarga ichkaridan bitta planirovkasini ko'rsatib tanishtirib o'taman. Shuni kirishimiz bilan bitta katta xonamiz joylashgan bu yerda. Oldi tarafimizni ham ko'rayotganingizdek, mana shunaqa katta reception qilib qo'ysa bo'ladi. Bu joyimizni mana mana shu joyimizni ham bemalol katta reception qilib qo'ysa bo'ladi. Balkon tarafi mana mana shunaqa oynali qilib qilingan. Keyin bu yerda ikkinchi xonamiz joylashgan. Keyin bu yerda razdenli sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda sanuzel, keyin shunday yonida o'zini vanna, bu dush vayasi joylashgan bu yerda. Keyingi xonamiz bu bitta direktorskiy xonamiz joylashgan. Va podezga chiqurish eshik tarafimizni bu yerda kichkinagina ishchilar uchun oshxona qilib qo'yilgan. Uchta mana mana shunaqa katta xona, endi pastda podvalimiz bor, u yerda ham bitta katta xonasi bor, ko'rsatib o'taman sizlarga. Yo'ligimizdan tushirish podvalimizga. Bu yoqdan mana ko'rayotganingizdek, mana shunaqa 25 kvadrat oynalari bor, bu yerda ham yorug'lik tushadi, havo aylanadi, bu yerda ham bitta kabinet qilib ishlatsa bo'ladi. Sotilyapti, mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joyi egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olasiz. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.